2 soatdan beri tinmay ajdarga tushyapman. Bir gap bor-da, hozir ota-onasining oldiga borib sharmandasini chiqarib kelaman. Ayasi? Voy, men ham sog'indim. Barib ushladimmi? Kim bilan gaplashyapsan, Megajin? Oyjon bilan gaplashayotgandim. Qadri sizni so'rab turdilar. Mana Oyjon o'g'lingiz keldilar. Assalomu alaykum, aya, yaxshimisiz? Tuzimsiz? Ishdan kelsam kutib olmaydim, ovqat-po'qat ham hammaga o'zim tuxum qovurib olaman hozir. Mana hech narsa qilinmagan. Men bular uchun ishda ishlab kelaman, bular men uchun hech narsa qilmaydi. Bugunoq onasiga tashlab kelaman xotinimni. Dadasi, yaxshi keldingizmi? Ana ovqatingizni tayyorlab qo'yganman. Ha, bo'pti. Bor, ishingni qil. Cho'ta baribir nimadir bor-da. Yo, erim ishdalar, xavotir olmang. Baribir ushadimmi? Sen kim bilan gaplashyapsan? Hoziroq onangnikiga tashlab kelaman seni, qani? Hech kim bilan gaplashganim yo'q. Telefonim ham oshxonada, dadasi qaynotasiga kalyan tayyorlab bergan kelinni ko'rib o'tiribman. Shunaqa kino ham chiqibdimi? Baribir nimadir neto. Bular pulni yerdan shipirib olyapti, ayasi. Ha, dadasi? Bunaqa oq futbolkamni senga yuvib qo'y dedim. Yangi sotib ol demadim. Bu o'sha futbolkangiz, dadasi. Prosta bavida yuvdim. Oq kiyimdagi dog'larni oppoq qilib ketkazar ekan. Germaniya mahsuloti, allergiya ham chaqirmaskan. Ha, bo'pti. Bor, ishingni qil. Baribir bir gap bor-da, mana shunda. Dadasi, telefon kelyapti sizga. Ko'rmayapsanmi, ish qilyapman. Ko'tarib gromkiga qo'y. Alo. Nadir aka, jonim, yaxshi yetib oldingizmi? Xotiningiz bo'lib qolmadimi? Nima qovog'ingni osiltiryapsan? Qovog'imni osiltirmadi. Nima qovog'ingni osiltirmayapsan bo'lmasa? Ayol kishi qilyapti, rash-bash qilmaysanmi? Sen ko'zing o'ynab yurgurda bir gap bor. Yur onangnikiga tashlab kelaman. Yur oldim o'tish. Aytdimmi senda bir gap bor deb? Bilaman-da.